Rostdan Adam bilan ko'rishmoqchimisiz? Ha, bu gunoh. Unda aytib qo'y, Adamni antiqa odatlari bor. Tanimadim, siz kimsiz? Gapiring, nega jimsiz? Siz ham Adam bilan rep etib gaplashishingiz kerak, bo'lmasam jahllari yomon. Adam, man choy damlab kelaman. Tovuq tug'adi tuxum. Assalomu alaykum. Sizda aniq ketgan tom. Va alaykum assalom. Qizim, bo'ldimi, kiring? So'ppaymasdan o'tiring. Og'aynim ismi Ahmad. Mana o'tirdim, rahmat. Gapingizdan boshim gangib ketdi, Toshkentni havosi changib ketdi. Yaqinda yog'adi qor, manda nima ishingiz bor? Manmi burun, man bulab, qizingiz g'irt. Yaxshi qiz, dadajon, shuning uchun keldim. Radarlar bosib ketdi shopirlarni yo'lini. Bu yigit so'rab ketdi qizimizni qo'lini. Mani qizim hali yosh, tushundingmi? Qovoqbosh. Ke botib ketdi bu terga, buncha uravermang yerga. Oyijon, yaxshimisiz? Yegim kelyapti uzun. Gapini qara, qizim. Sanga sovchi bo'lib ketdi. Shu gapiga yebdi. Man turaman panada, o'zingiz gaplashing, dada. Nima sasiyapti, fu. Siz nima desangiz shu. Бывший ingizni kim bilandir ushlab oldingizmi? Gapiring, tilingizni tishlab oldingizmi? Обед ga makaron yeganman, man faqat qizingizni deganman. Burningiz oqda artib oling, ko'ylagingiz yengi bilan. Siz qizimga mosmassiz. Пошёл, teng tengi bilan. Kim menga qarshi borsa, urushib tepishamiz, qizingiz bilan bir yildan beri от души sevishamiz. Agar bo'lmasangiz latta, qizimni beraman albatta. Faqat hovlimizdagi o'tlarni o'rish kerak. Qizimni akasi bilan ham gaplashib ko'rish kerak. Maymunlar bitini teradi, dadang baribir seni beradi. Endi nima qilamiz? Nima o'ylanasan? Akam bilan umuman boshqacha gaplashish kerak. Qani, kim bilan gaplashish kerak ekan? Bu yoqqa kelsinchi. Ay.